Karancı değiller. Demek ki gerek bunlarsa. Qo'qon shahridagi Furqat bog'ida yangi monument barpo etiladi. Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov xalqaro hunarmandchilik festivaliga tayyorgarlik doirasida shahrimizning diqqatga sazovor maskanlaridan biri bo'lmish Furqat bog'idagi Shoirlar alleyasi markazida barpo etilishi rejalashtirilayotgan Furqat monumenti loyihasini mutasaddilar bilan muhokama etdi. Mana simmetrichni hozir qo'yib ko'ring, mana shu ketma-ketlikda qayta turadi.